assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan bu bir nomali bir tengsizliklarni yechishni misolimizni davomini ko'ramiz chunki misolimiz juda ko'p juda ko'p shartlar berilgan demak boshladik yani endi de bizda ikning har qanday qiymatlarida ifoda musbat bo'lishi mumkinmi mü de, deb savol beryapti iing qanday qiymatlarida biz demak musbat qiymatini topishimiz kerak ekan iki qiymatini topishimiz uchun biz k ik k k bo'lsadeak tenglikdan bu yoqqa o'tkazib olsak x ning qanday qiymatlarida musbat bo'lish mumkin desa biz doim biz bilamiz x katta 0 deb ishlaymiz x katta 0 deb ishlaymiz x katta 0 deb ishlasak demak 3 taqsim sakkiz pilyusda to'rt katta noldan bo'lar ekan demak buni ishlasak x ik teng birdan qo'yib ketaman -4 taqsim 3 taqsim sakkiz bo'lsa demak x bo'ladi bu 32 ikki taqsim uch bo'ladi minus 32 ikki taqsim uch bo'lar ekan minu demak endi noldan katta bo'lish uchun minusda chiqib ketdi bu yer. demak son o'qida tasvirlab ko'rar ekanmiz son o'qida tasvirlab ko'rsak doim har qanday nusba chiqishi uchun uch taqsim sakkiz bo'lsa demak 3 taqsim uch bo'ladi birni bersak bo'ladi bu nechi bo'ladi bu minus minus qisqarib ketib demak mana bu yerda nol nol bo'lgandan keyin keling shu yerga qanatlantirib ko'rsak bo'ladi demak mana bu yerda bir bir deb tasavvu eng kichik sonni bir deb olsak bo'ladi chunki bir deb olsak eng kichigi bo'ladi ya'ni bir deb olsak bo'lar ekan bu manamiz plus bo'lib ketar ekan Plus bo'lib ketar ekan demak hozir boraman chiqaman Xo'p, xo'p. plus bo'lib ketar ekan demak bir ben... bir kiradi iи e buyog'i nol ham kirar ekan chunki nol ham kiradi nol kiradi faqat bu musbat taraf kirar ekan cheksiz taraf kirmaydi endi keyingi -ki misolimizni ko'rsak bu misolimiz xuddi shunaqa qilib ya'ni besh taqsim ikki minusda to'rt x katta nol bo'lgandan keyin son o'qida tasvirlasak buni osonroq son o'qida demak bu bo'ladi bizga buni tasvirlashimiz uchun bizga nu bu yerda nol qiymat bo'lishi kerak demak bizda manfiy taraf bo'ladi-da. manfiy taraf bo'ladi demak bizga bu taraf kirar ekan bu manfiy taraf bo'lsa bu taraf kirar ekan bizga eng kichik qiymati ya'ni 0 hisoblanarekan eng kichik qiymati ifodam musbat bo'lishi mumkinmi degan savol bo'lyapti mumkin faqat 0 bo'lishi mumkin nol bo'lishi mumkin и bir 2 ikki bo'lolmaydi ikki bo'lsa katta bo'lib ketadi sakkiz bo'lib ketadi bir bo'lon faqat nol bo'lishi mumkin ekan nol qabul qilar ekan endi keyingi misolimiz esa ikki ik plyus olti plyusda uch ik katta noldan demak u 5x katta 6 x katta 6 taqsim besh ekan demak haqiqatdan ikkini qanoatlantirish uchun bu beshta ix plyusa olti katta nol bo'lib a ten qanootlantirgandan keyin buni esa qiymat qo'yib bo'lsak demak bizga bo'lar ekan faqat musbat taraf bo'lar ekan nol mana musbat taraf bo'lar ekan noldan kiribqils nol pilus cheksiz desak bizga 0 kiradi bu kiradi demak mana mana shu hisoblanar ekan bizga demak keyingis misolimizda qanday qiymatlarida ifoda manfiy bo'lishi mumkin deyapti ifoda manfiy bo'lishi mumkin bo'lsa manfiy bo'lishi bo'lsa demak 0 nul... kichik dan deb ishlaymiz ya'ni nol kichik ik bu yerda yrik ekan nol kichik yik deb ishlaymiz demak bu yerda bo'ladi kichik noldan bo'lsa sonoqi tasvirlab olsak bo'ladi sonoq tasvirlab olsak bo'ladi bunda demak bu 15 besh taqsim o'n taqsim uch bo'lib qolar ekan demak keling isbotlab ko'raylik buni bu taqsim 3 uch katta 5 bo'ladi minusdan 5 bo'ladi bu minusda turadi demak bu degan y teng minusda 5 taqsim 2 taqsim uch minusda bo'ladi minus qisqarib ketdi tepaga 5 chiqib tepaga 5 chiqib bu ya'ni 15 taqsim 2 bo'ladi demak 15 besh taqsim ikki bo'lganidan keyin 15 besh taqsim ikki bu yerda yetti yarimga teng bo'lar ekan yetti yarimga yetti yarimga teng bo'lar ekan ya'ni yetti yarim bo'lsa mana bu yerda yetti qilsam yetti butun o'ndan besh desam yetti yarimga teng demak eng musbatning manfiy bo'lishi mumkin mana shu taraf kirar ekan bizga endi bu xuddi shunday qilib buni ham noldan kichik deb ishlaymiz noldan kichik deb ishlasak mah jab sakkiz yirik minusda uch minusda ikki kichik nol bo'lsa sakkiz yirik minusda 5 kichik nol yiik teng bu bu yoqqa o'tib besh o'tadi taqsim sakkiz ekan demak bu qanotlantirish uchun bizda tengizlikni qanotlantirishimiz uchun bu bo'ladi bizga 0 bo'lsa bu yerda 5 taqsim sakkiz deylik ya'ni 5 taqsim sakkiz bo'lsa bu mana bu yerda 1 deb olaylik 5 taqsim sakkiz bu olti bo'lsa 06 oltida nol qancha bo'ladi demak mana bu qator bizga mana bu qator kirar ekan mana bu qator bizni qiymatimizni qabul qilar ekan endi keyingisi tengzlikni yechimi eng kichik butun soni nechchi deyapti eng kichik butun soni nechchi desa demak ishlaymiz mukin 4 yigrik minus to'rt kichik ikki y 2, 3, 4, 4, 4, 4, 5, 2 plus da 7 y demek bu buladı 4 y minus da 4 y minus da 7 y bu 2 plus da 6 buladı bundan ayırsak 3 y minus da y ise bu 4 bu 6 buladı y kimiz deyin y küçük bu minus da 2 buladı manakay demak eng kichik qiymatimiz nechchi bu desa ikki qiymat chiqib kelar ekan endi keyingi misolimizni ko'rsak keyingi misolni ko'rsak xuddi shunaqa qilib buni ham ishlaymiz 3 x minusda olti minus 2 x ikki ik to'rt ix pilyusta bir demak bu bilan ayrilib x qoladi minusda olti kichik to'rt ix pilyusta bir demak x minusta to'rt ikis kichik bir pilyusta bu pilyusda olti bo'lib o'tadi pilusda olti bo'lib o'tadi demak bu ik uch k bo'ladi minusda bu kichik yetti bo'ladi demak eng kichik qiymati ik kichik yetti taqsim uch minusda bo'lar ekande eng kichik qiymati ya'ni buni o'rnini almashtirsak ikki katta minus yetti taqsim uch desam eng kichik qiymati mana shu hisoblanar ekan